jamiyatning kelajagini nima belgilaydi jamiyatni kelajagini belgilaydigan narsa ayolga munosabatlad ayollarga to'g'ri munosabatni shakllantirishimiz kerak gender tenglik ekan deb ha haddan oshirtirib yubormaslik kerak ammo mavjud noto'g'ri munosabatni ham o'zgartirish kerak ayol uyda man e, kuni e, shunday bir anaqa bo'ldi suhbat bo'ldi ustozimiz aytib beryaptilar bir joyga bordim deydi bir hokim bilan uchrashibdilar endi olimni qabul qilgan ustozimizni so'rabdilar ayolingiz nima ish qiladilar desa hech ish qilmaydi uyda o'tiradi debdi haligi hokim ustozimiz so'rabibdi ustizdagi ko'ylagizni kim utuyladi debdi h ayolim ertalab choy ichdinizmi kim tayyorladi ayolim bolalaringizga kim ovqat pishiradi ayolim va u ishlamaydi bilib qo'ying agar bana, mana men qarshingizda turibman mana men bir qarshingizda turib shu millatimga qandaydir bir xizmatimiz tegayotgan bo'lsa men ortimda turgan ikkita ayolni buyuk ayolni asariman bittasi onam bittasi ayolim hech qachon unutmang istagan odamingizni orqasida ikkita ayol turgan bo'ladi biri onasi biri ayoli hech qachon ayolga hech ish qilmaydi uyda o'tiradi deyilmasin hech qachon bu ayolni qilgan xizmatini biz hech qachon olmaymiz haqqini ham bera berolmaymiz ularni ijtimoiy ahvoli deb yozadiyu bizda uy bekasi ishsiz qanaqa uy bekasi qanaqa ishsiz ishsiz emas u oilani tutib turibdi u oilaga egalik qilyapti ya'ni ayolga munosabat ko'p narsani buyuk millat bo'lishni istaymizmi ayollaringizni seving ayollaringizga marhamat qiling ayollaringizni hurmatini joyiga qo'ying qizingizni boshqa uyda erkalashlarini a qadriga yetishini istaysizmi marhamat qilib xotiningiz ham birovni qizi unga qanday munosabat qilsangiz qizingizga xuddi o'shanday munosabat qaytadi oddiy narsa oddiy arifmetika so'nggi paytda kuzatayotgan bitta narsam oldindan aytyapman bu ham oldindan kutilayotgan xavflardan bittasi mutaassiblik ayollarga nisbatan mutassibcha yondashuv hech bir hech bir mizning ayolni o'qishiga ilm olishiga o'zini sohasida ishlashga qarshilik qilishga haqqimiz yo'q ayol kishini ilm olishiga qarshilik qilish umuman mumkin emas eng noto'g'ri narsa bu u hayotni bunyod qiladigan zot boya aytdikku bolangizga ng qilayotgan katta yaxshiligingiz unga ona tanlashingiz bolangizga yaxshilik tug'ilmasdan avval boshlanadi ayolga munosabat qilishingiz ham davlatni kelajagiga eng katta sovg'angiz kelajagingiz yaxshi bo'lishini istaysizmi bugun ayollarga yaxshi munosabat